assalomu alaykum efirda negativ va jurnalist ulug'bek o'zbekiston g'aznasida bugungi kunda uch yuz 900 besh tonnayu to'qqiz yuz kilogram oltin bor ekan bu ko'pmi yoki ozmi hattoki pullari ko'pligidan sahro o'rtasida ertaknamo shaharlar qurib olishgan saudiyaliklar ham oltin zaxirasi bo'yicha o'zbekistondan keyingi o'n sakkizinchi o'rinda ekan demak o'zbekistonimiz oltin zaxirasi bo'yicha saudiya arabistonini ham ortda qoldirib jahon davlatlari orasida 17. yettinchi o'ringa chiqib olibdi o'zbekiston oltinni sotadimi sotsa qancha sotadi qayerda sotadi islom Karim davrida hukumat bu haqida mamlakat aholisiga deyarli hech narsa aytmasdi shavkat mirziyoyev prezident bo'lib kelgach islohotlar deb atalgan ura urachilik kompaniyasi tufayli hukumat el ko'ziga ba'zi hisobotlarni ochiqlash majburiyatida qoldi kerakli miqdorda ehtiyot bo'lib demak o'zbekiston shu yilning yanvar oyidan aprel oyiga bir milliard besh yuz ellik million dollarlik oltin sotibdi uch oyda bir yarim milliard dollarlik oltin sotilgan statistik ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki shavkat mirziyoyevning prezidentlik davri boshlangach o'zbekiston oltin sotishni ko'paytirgan islom karimov davrini eng so'nggi yili bo'lgan ikki yuz o'n ikki ming o'n oltinchi yilda yetti yuz o'ttiz sakkiz million dollarlik oltin sotgan o'zbekiston yangi prezident shavkat mirziyoyev kelgan ikki ming o'n yettinchi yilda bir milliard olti yuz million dollarlik oltin sotgan ikki ming o'n sakkizinchi yilda esa bu miqdor ikki milliard to'qqiz yuz o'n million dollarga chiqqan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda o'zbekiston dunyodagi eng ko'p oltin sotar mamlakat degan nomni oldi chunki salkam besh milliard dollarlik o'zbek oltini bozorda sotilgandi oltinni sotayotgan hukumat uni qayerga ishlatadi o'zi nima uchun oltin sotiladi dunyo mamlakatlari o'z öz oltinini o'zini ichki moliyaviy barqarorligini bir me'yorda ushlab turish uchun sotadi ya'ni oltinni iqtisodi nochor va tovar ishlab chiqarishi juda yam yomon bo'lgan davlatlar sotadi ular o'z oltinni sotib iqtisoddagi yamoqlarni to'ldiradilar o'z valyutasini tobora tushib borayotgan qadrini ushlab qolmoqchi bo'lishadi ishlab chiqarish kuchli iqtisodda biroz bo'lsada jon bor davlatlar oltin sotishmaydi ular oltinni sotib olishadi masalan rossiya qozog'iston va turkiya dunyodagi eng ko'p oltin sotib oladigan mamlakatlar hisoblanar ekan. ulardan so'ng hindiston vengriya polsha ozarbayjon va shunga o'xshash oltin mamlakatlar qatorini to'ldirishadi masalan ozarbayjon mamlakati oxirgi uch besh yil ichida 14 tonna oltin sotib olgani aytildi har yili tonnalab oltinni bozorga tashiyotgan o'zbekistonni tashqi qarzi esa misli kuzatilmagan darajada o'sib boryapti islom karimov yigirma besh yil davomida o'zbekistonni tashqi qarzini o'n milliard dollarga ko'targan bo'lsa shavkat mirziyoyev atigi to'rt yil ichida o'n to'rt milliard dollardan ko'proq qarz olibdi shu yilni mart oyi hisob kitobi bo'yicha o'zbekistonning tashqi qarzi yigirma to'rt milliard to'rt yuz million aqsh dollarini tashkil qilibdi yigirma to'rt yarim milyard dollar bu qanchalik katta mablag' ekanini tasavvur qilishni o'zi qiyin ha yana bir gap mana shu salkam 24 to'rt milliard dollarlik qarzning deyarli ko'prog'ini xitoy bergan xitoy davlatini davlati kimga qarz berishni yaxshi biladi u ataylabdan kambag'al mamlakatlarga moliyaviy ko'mak berib keladi xitoyliklar biladiki davlat kambag'al va u milliardlagan kreditni qaytara olmaydi shunda xitoy nima qiladi u o'sha qarzdor davlatni qo'lga ilinadigan narsasini olib qo'yadi bu narsa muhim strategik obyektlar masalan dengiz porti va boshqa yoki madanlarga neft yoki oltinga boy yer maydoni bo'lishi ham mumkin xitoy davlatlarga kredit berishni muhim siyosiy va iqtisodiy aspektlarini yaxshi tushunadi shuning uchun u pulni qaytara olmaydigan mamlakatlar bilan aloqalarni kuchaytiradi va alal oqibat o'sha mamlakatni qarz bera bera o'zining koloniyasiga aylantirib oladi qo'shni tojikiston tog'li badaxshon va afrikadagi bir nechta mamlakatlar bunga misol bir necha yil avval badaxshonning anchagina yeri xitoy davlatiga gə berib yuborilgandi chunki tojik hukumati xitoydan olgan qarzini to'lay olmasdi afrikaning o'ndan ortiq mamlakatlari esa bugun to'liq xitoy tomonidan boshqarilmoqda desa ham bo'ladi xitoyliklar qarzni oson berishadi buni ustiga xitoy hukumati o'zi qarz bergan mamlakatdagi inson huquqlari bilan bog'liq vaziyatga e'tibor qaratmaydi bu esa korrupsiyaga botgan o'rta osiyo amaldorlari uchun juda qo'l keladi xitoyliklar amerika va yevropaning moliyaviy institutlari kabi o'zbekiston rahbarlarini xalqaro forumlarda nimaga inson haqlari buzilyapti nega majburiy mehnat bor sizlarda deb uyaltirib o'tirmaydi bugun o'zbekistonni xitoydan qarzi sakkiz milliard dollardan oshib ketgan mamlakatlar nima uchun kredit ya'ni qarzlar oladi maqsadlar ming xil byudjetdagi yetishmovchilikni qoplash infrastrukturani rivojlantirish iqtisodiy sektorni investitsiyalash va hattoki ichki moliyaviy tizimni saqlab qolish uchun ham ba'zan qarzlar olinadi o'zbekiston chet eldan olgan qarzlarni nimalarga sarflayapti bu qarzlar berilgan ma'lumotlarga qaraganda ichimlik suvi bilan ta'minlash va suv ta'minotini yaxshilashga qaratilgan o'ttiz ta loyihaga ta'lim va sog'liqni saqlash bo'yicha 30 ta loyihaga va uy joy qurilishini ko'zda tutgan 7 ta loyihaga sarflanyapti ekan olingan qarzlar sarflanayotgan loyihalardan biri sho'rtangaz korxonasi bazasida sintetik suv yoqilg'i ishlab chiqaradigan zavod qurilishidir bu loyihaga olingan tashqi qarzlarning 1 milliard 100 million dollar ajratilgan bu loyihaga loyiha 2015 yildan boshlangan 2020 yilda tugatilishi kerak ekan to'rt million dollar esa tahiyotosh navoiy qo'rg'on issiqlik elektr stansiyalarini modernizatsiyalashga yo'naltirilibdi buning natijasida buxoro samarqand viloyatlari va farg'ona vodiysida elektr energiyasi ta'minotidagi yetishmovchilikka barham berilar ekan bu loyiha ham shu yil yakun topar ekan olingan tashqi qarzlar toshkent viloyatining shaharlari va tumanlarini suv bilan ta'minlash va barcha kanalizatsiya tizimlarini qayta qurish hamda yangilashga ham sarflanmoqda ekan bu loyiha ikki ming o'n yettinchi yildan boshlangan ekan ikki ming yigirma birinchi yilda esa yakunlanar ekan demak yana bir yildan keyin toshkent viloyatida birorta ham eski chirigan quvurlar qolmasligi kerak albatta agar ajratilgan mablag'lar hokimlar tomonidan o'g'irlanmasa chunki bu loyihaga besh million yetti yuz ming dollar ajratilgan negativni bundan avvalgi sonida toshkent viloyatining chinoz tumanida kanalizatsiya suvlari qorishgan ichimlik suvidan ichishga majbur bo'layotgan mahallalar odamlar haqida gapirgan edik qiziq bir holat toshkent viloyatining tumanlarida kanalizatsiya quvurlari chirib yorilyapti va undan chiqqan chiqindi suvlar odamlarni zaharlayapti vaholanki bundan uch yil avval bu quvurlarni yangilash uchun loyiha tuzilib unga salkam olti million dollar ajratilgan ekan olingan tashqi qarz pullaridan jizzaxliklarga ham ajratilgan ekan chunki nima bo'lsa ham prezident tug'ilgan yurt 2016 ming o'n oltinchi yildan ikki ming yigirmanchi yilgacha jizzax shahrida yashovchi yetmish yetti ming aholi sifatli kanalizatsiya tizimiga ega bo'lisharekan shaharni sanitariya epidemiologik holati ham yaxshilanarkan bu loyiha uchun tashqi qarzlar hisobidan 14,5 to'rt yarim million dollar jizzax shahriga ajratilibdi loyihaning shu yil yakunlanganini hisobga olsak demak bugun jizzax shahri aholisi kanalizatsiyadan shikoyat qilmasligi kerak agar shahar ichida ana shu sohada muammolar bo'lsa negativga aloqaga chiqing unutmang jizzax shahridagi kanalizatsiya tizimini yangilash loyihasiga o'n to'rt yarim million dollar sarflangan xo'sh yana nimaga sarflanibdi chetdan olingan pullar oliy o'quv yurtlarini moddiy texnik bazasini yaxshilash ishlariga ham uch million dollar ajratilibdi g'uzor buxoro nuks beynov avtomobil yo'lining sakson yetti kilometrini ta'mirlash uchun esa ikki yuz ming dollar qishloq joylarda uy joy qurilishi uchun yetmish to'qqiz million dollar samarqand shahrida yiliga uch yuz oltmish ming tonna maishiy chiqindilarni qayta ishlash quvvatiga ega bo'lgan zavod qurish uchun esa bir yarim million dollar ajratilgan bundan tashqari ko'p milliard dollarlik tashqi qarzlarni kattagina qismi o'zbekiston temir yo'llari o'zbekiston havo yo'llari o'zbek neft gaz kabi monopol tashkilotlar uchun ham sarflanar ekan. matbuotda tarqatilgan ma'lumotlarda g'alati bir jihatga ko'zim tushdi tashqi qarzlar sa sarflanayotgan loyihalarning muddati 2015, 2016, 2017 yillardan boshlanyapti demak loyihalarga albatta o'sha paytlari pul ajratilgan axir har qanday loyiha unga pul ajratilgandan keyingina imzolanadi va ishga tushadi u holda nega endi boya aytib o'tganim turli loyihalarga 2019 yilgi tashqi qarzni pullardan sarflanyapti masalan tosh, navoiy va to'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyalarini modernizatsiyalash uchun loyiha 2015 yilda imzolangan va o'sha yili ishga tushgan biroq bu loyihaga ajratilgan to'rt 407 yuz million dollar esa 2019 yili chet ellardan olingan qarzlar hisobidan deya ko'rsatilyapti bu yerda menimcha yana korrupsiyani hidi kelyapti masalan kimlardir allaqachon boshqa manbalardan puli to'langan katta xarajatli loyihalarni yana qaytadan rasmiylashtirib moliyalashtirib pullarni o'g'irlamoqda aniqroq qilib aytadigan bo'lsak kecha qilingan xarajatlar o'rnini qoplash uchun bugun chet el bankidan qarz olinib arra qilinmoqda xolos boshqa izohi yo'q bu foks mokslarni yana ham aniqroq qilib tushuntiraman masalan katta avtoyo'l qurish loyihasini yaratdingiz u barcha instansiyalardan o'tadi va endi uni realizatsiyasi uchun sizga pul kerak siz loyihani qo'ltiq'lab bankka borasiz bank loyihani ko'rib chiqib ma'qullaydi va sizga loyihaga yetadigan pulni ajratishga rozi bo'ladi darrov hammasini bermaydi pullar o'g'irlanmasligi uchun bank uni bo'lib bo'lib oz az ozdan beradi ya'ni transh bilan har bir transh sarflanib bo'lgach pul bergan bankni odamlari kelib siz qurayotgan yo'lni tekshirib ketadi hammasi joyida bo'lsa ikkinchi transhni beradi butun dunyoda shunday butun dunyodagi moliyaviy institutlar mana shunday usulda ishlaydi pul beradi monitoring qiladi bizninkilar nima qilishyapti issiqlik elektr stansiyalarini ta'mirlash loyihasi 2015 yilda boshlangan ekan biroq loyiha uchun 407 million dollar oradan 4 yil o'tgach ajratilyaptimish va loyiha 2020 yilda ya'ni shu yil tugallanar ekan. hammadan qiziq, elektr stansiyalarini modernizatsiyalash bu yil tugallanibdi biroq farg'ona vodiysidagi elektr ta'minotidagi uzilishlar avvalgidek davom etyapti yoki ya samarqand shahrida yiliga 360 yuz ming tonna maishiy chiqindilarni qayta ishlash quvvatiga ega bo'lgan zavod qurish loyihasini olsak boya aytganimdek bu loyiha bu loyihaga o'zbekiston olgan tashqi qarzlardan 1.5 million dollar ajratilibdi chiqindilarni qayta ishlar zavodi kelasi yil ishga tushishi kerak bu juda foydali loyiha chunki minglab turistlar keladigan makon bo'lgan samarqand toza chiqindilardan xoli hal holda saqlanishi lozim aynan shu loyiha ikki ming o'n yettinchi yilda fransiya taraqqiyot agentligi va yevropa ittifoqi tomonidan o'ttiz yetti million yevro ajratilmaganmidi bu loyihaga mana siz mana shuni ko'rib turibsiz mana bu yerda aytib o'tilgan hammasi maroqabo tashkilotini youtube kanalidagi videolarida mana shu narsalar ko'rsatib o'tilgan buni siz ham ko'ryapsiz mana shunday ekan yana nima uchun bu loyihaga 2019 yilda 1.5 million dollar ajratilyapti tushunib bo'lmaydi o'zbekiston tashqi qarzlari o'sib borar ekan jamoatchilikda xavotir ham oshib boraveradi olingan qarzlar o'zbekiston iqtisodini o'sishiga xizmat qilsa keyinchalik bu qarzlarni to'lash ham oson kechadi chunki joy cay joyga ishlatilgan pullar yangi ish o'rinlari yaratadi ishlab chiqarish yuksaladi iqtisod kuchayadi va odamlar uchun har qanday qarzlarni to'lash unchalik qiyin kechmaydi aksincha bo'lsachi tashqaridan olingan qarzlar kar talon toroj qilinsa nimaga qaysi sohaga va qancha ishlatilganiga yolg'on aralashtirib soxta hisobotlar tuzilsa iqtisod yana cho'kadi xalq qarzlarni to'lashga qiynaladi har qanday davlat de qarz olarekan uni o'z xalqini kelajagiga ishlatadi korrupsiya rivojlangan o'zbekiston amaldorlari esa mamlakat uchun chetdan olingan qarzlarni shubhali sxemalarga proyektlarga ishlatilayotganga ishlatayotganga o'xshaydi yuqorida sanab o'tgan statistik ma'lumotlardagi chalkashliklar bunga bir misol o'zbekistondagi eng quyi tashkilotdan boshlangan korrupsiya eng yuqori tashkilotlarni kabinetlarigacha kirib borgan bu narsa bugun hech kimga sirmas ichki ishlab chiqarishni iqtisodni hisobga olmasdan tashqaridan qarz olishni ko'paytirayotgan rahbarlar ham buni yaxshi biladi ular yana shuni aniq bilishadiki bugun olingan qarzni ertaga ular to'lashmaydi hammasini oddiy xalq to'laydi o'qishga ketayotgan o'g'il qizini xarajatidan qisib qozonga soladigan masallig'idan orttirib sog'ligidan kechib yillar davomida to'laydi o'zi to'lab o'tadi keyin farzandlari davom ettiradi ular ham umrini oxirigacha bugun davlat olgan qarzlarni to'lab o'tishadi shuning uchun aytishadiki o'g'rilar ikki xil bo'ladi oddiy o'g'ri va siyosiy o'g'ri oddiy o'g'ri sizning hamyoningizni soatingizni telefoningizni o'g'irlaydi siyosiy o'g'ri esa sizni kelajagingizni orzularingizni ishingizni maoshingizni ma'lumotingizni sog'ligingizni tabassumingizni o'g'irlab ketadi hammadan qizig'i oddiy o'g'ri sizni tanlaydi hamyoningizda pul borligini bilib atrofingizda o'ralashib qoladi siyosiy o'g'rini esa siz o'zingiz tanlaysiz bor yo'g'ingizni ko'rsatasiz qo'llariga tutqizasiz yanayam ajablanarlis shuki oddiy o'g'rini militsiya qidirib yuradi siyosiy o'g'rini esa militsiya qo'riqlab yuradi demak O'zbekistonning tashqi qarzi 25 milliardga yaqinlashib qopti. shuningdek o'zbekiston dunyodagi eng ko'p oltin sotadigan mamlakatlarni oldingi qatoriga chiqib oldi bu ishlar o'zbekiston iqtisodini qaysi yo'lga yetaklashini yaqin yillarda ko'ramiz o'tgan safar ko'rsatuvimizda o'zbekistonda yangi siyosiy partiya tuzishga urinayotgan professor Khadır Nazar alloqulov haqida ma'lumotlar bergandik bugun aniq ayta olamanki tuzilajak yangi partiyaga juda ko'pchilik qiziqyapti va hozirdanoq shu partiya safiga qanday kirishim kerak degan savollar bilan bizga murojaat ham qilishyapti qarshilar ham ozmas ular professor hidirnazar alloqulovni shavkat mirziyoyev tomonidan ataylabdan saylov oldidan siyosiy maydonga maxsus chiqarilayotgan qo'g'irchoq deb ham atashyapti kimning aslida kim ekanini professorning partiyasi davlat ro'yxatidan o'tgach ma'lum bo'ladi biz esa jurnalistik tamoyillarga ko'ra ikkala fikrdagilar uchun ham minbar bera olamiz mana bugun paydo bo'lishi kutilayotgan yangi siyosiy partiyaga o'z munosabatini bildirishni istagan birinchi insonga so'z beraman o'zim esa sizlar bilan xayrlashib qolaman tez kunlarda biz yana siz bilan albatta ko'rishamiz xayr omon bo'ling assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar men tajib juratbek shavkatovich xorazm viloyati urganch shahrida istiqomat qilaman nodavlat ta'lim faoliyati bilan shug'ullanuvchi tafakkur korxonasini rahbariman e, bugun sizlarga muhim bir voqea yuzasidan murojaat yo'llamoqdaman ya'ni ko'pchiligingizni diqqat e'tibor markazingizga tushayotgan bo'lsa kerak olim vatanparvar jasoratli bir shaxs o'zini ijtimoiy tarmoqlardagi siyosiy tashabbus va g'oyalari bilan chiqishlar qilayotgan qidirnazar olloqulovni fikrlariga men ham o'zimni fikr mulohazalarimni bildirib o'tmoqchiman ushbu murojaatimni boshida aynan qidirnazar akaga bir ikkita tavsiyalarim bor domla sizni keyingi paytdagi mana shu chiqishlaringizni intervyularingizni diqqat bilan kuzatib boryapmiz va bu ko'pchilikda juda katta qiziqish uyg'otdi umuman olib qaraganda mana shu Gizli, lekin, şu, e, gizli, alımıza, yani, gizli, siz g'oyalaringizni e, umumiy jihatdan olib qaraganda keskin qo'llab quvvatlayman lekin mana shu nutqlaringizni ko'rish davomida bir ikkita e'tirozlarim ham bor ya'ni man aynan uchta jihatga e'tibor berib qaradim siz u bularni dastlabkisi siz hali siyosiy partiya tuzilmasdan turib va bu partiyani saflariga juda yetuk mutaxassislar jamlanmasdan oldin partiya dasturi tasdiqlanmasdan oldin darrov darhol siz prezidentlik saylovlari haqida fikrlar bildirayotganligingiz ko'pchilikda e'tiroz kayfiyatini uyg'otdi men tavsiya qilardimki mana shu masalani partiya tuzilib barcha partiya kuch vositalariga ega bo'lgandan keyin ilgari surilsa bu g'oya maqsadga muvofiq bo'lar edi ikkinchi tavsiyam siz o'z e, nutlaringizda iqtisodiy muammolarga keskin urg'u beryapsiz ya'ni avvalo siz iqtisodiy olim bo'lganligingiz uchun bunday bo'layotgan bu bo'lishi mumkin e, lekin o'z atrofingizga boshqa soha vakillarini ham jamlab turib boshqa bir huquqiy tarixiy ma'naviy psixologik baş va boshqa gumanitar muammolarni ham ko'tarib chiqishni e, ko'tarib chiqsangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi va uchinchisi o'sha yevropa mamlakatlarini ko'pchiligida fuqarolarga keng huquqlar va erkinliklar berilganligi biznig mamlakatimizda esa fuqarolarga erkinliklar berilmayotganligi to'g'risida gapirib o'tdingiz mana shu narsaga juda katta e'tirozim bor avvalambor hech kim huquqlarni o'zidan o'zi sovg'a sifatida birovga bergan emas bu tarixdan juda katta misollarni keltirishimiz mumkin xalqlar ellatlar millatlar o'z huquqlari uchun tinmasdan kurash olib borganlar tarix buni tasdiqlab turibdi millatimizning yetuk farzandi turkiston jadidlarining otasi mahmudxo'ja behbudiyning oltindan qimmat bir gaplari bor haq olinur berilmas ya'ni haq huquqlar hech kim tomonidan berilmaydi uni talab qilib olasan degan gapni aytgan agar partiya tuziladigan taqdirda mana shu gapni o'zingizga dasturil amal qilib olishingizni so'rayman mən. mana shu jihatga katta e'tibor berish kerak e, men domlaga e, tavsiyalarim mana shundan iborat edi hozirgi kunda jamiyat hayotida siyosiy partiya va shunga o'xshagan ijtimoiy harakatlarga juda katta ehtiyoj bor mamlakatda ijtimoiy hayotda juda ham ko'p qonun buzilish holatlari davom etib kelmoqda sodir bo'lmoqda buni ko'pchilik mana ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rib kelyapti shulardan bittasiga men to'xtalib o'tmoqchi edim muhtaram prezidentimiz agar mani mana shu chiqishimni tasodifan bo'lsa ham ko'rib qolsa mani bir aytadigan ko'p gaplarim bor mana qo'limda jild jild bo'lib ketgan bitta material bor bu mani bir loyiha ham hisoblanadi prezidentning ellik to'rt sonli 2018 yil iyun oyida yani qabul qilingan farmoni bor yoshlar kelajagimiz davlat dasturi to'g'risidagi bizni ham korxonamizning 50% dan ortiq tashsischisi yoshlar bo'lganligi uchun mana shu yoshlar ittifoqi tomonidan bizni arizamiz qabul qilindi bu tashabbus ya'ni g'oyamiz bo'yicha mana hamma hujjatlar to'plangan biz shahar hokimiga ariza yo'llaganmiz mana bir yillardan beri shug'ullanib kelyapmiz bu narsa bo'yicha bunda ya'ni juda bir mana shunday g'oya fikrlar bilan loyihalar bilan harakat qilgan tadbirkorlarga shu yer va kreditlar ajratilishi ko'rsatib o'tilgan bizni man shu tashabbusimizni yoshlar kelajagimiz jamg'armasi keskin qo'llab quvvatladi senat tomonidan ham qo'llab quvvatlandi bu lekin viloyatimizda hech qanday harakatlar va bu bo'yicha bir qonuniy to'xtamga kelish bo'lmadi mana bir yildan beri bizni arizalarimiz hujjatlarimiz shahar hokimligida arxitektura boshqarmasi viloyat hokimligida bo'lishiga qaramasdan hech qanday javob berilmay qonunlarni qasddan mensimay prezident farmonini bajarmay kelishyapti Iı, fevral oyida mana shu joriy yilning 2020 ming yilning fevral oyida ham viloyat hokimi bilan uchrashganmiz uni topshirig'iga binoan yana bir marta ariza berganmiz lekin fuqaro jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunda 15 kun qilib belgilanganiga qaramasdan murojaatni ko'rib chiqish mana 6 oy ay, 5 oydan beri umuman shahar hokimi tomonidan bunga qiziqish ham bildirilmadi xatlarimizga javob ham berilmadi va və... shunday javoblar bo'lavermagach man respublika miqyosidagi o'nta o'n ikkita idoralarga murojaat qildim senat biznes ombudsman prezident administratsiyasi bosh prokuratura adliya vazirligi yoshlar ittifoqi kabi bir qancha idoralarga murojaat qildim buni qarangki eng oliy idoralardan biri hisoblanish prezident administratsiyasidan hech qanday bir ijobiy javob olmadik vaholanki mani qo'limda turgan hujjatlar prezident dasturi asosida ketyapti yoshlarni kelajagiga oid masala ya'ni biz e, loyihamiz bo'yicha xorazmda juda bir katta e, matematika maktabi yaratmoqchi edik chunki katta xorazmda matematik tajribaga ega bo'lgan kadrlar juda ko'p buni ko'pchilik yaxshi biladi mana shu tashabbusimiz o'z holiga tashlab qo'yildi e, keyinchalik bu tashabbusimiz senat tomonidan mana fan yoshlar va sport qo'mitasi raisi sayfullayev senator sayfullayev tomonidan qo'llab quvvatlanib viloyat hokimiga ikki martadan xat yuborildi menga ham keldi bu xat unda aytilishicha viloyat hokimligidan so'ralyapti tadbirkorlik tadbirkorni qo'llab quvvatlang zudlik bilan yer ajratilishi va kerakli yordamlar qilinishini talab qilishyapti senat lekin viloyat hokimi tomonidan hech qanday javob yo'q xuddi shunga o'xshagan yoshlar kelajagimiz jamg'armasi respublika boshqaruvi ijro ic, etuvchi direktor o'rinbosari rahimov degan shaxsdan ham ikki marta xat keldi ya'ni bu may oyining o'rtalarida kelgan mana menga va viloyat hokimiga kelgan lekin viloyat hokimidan hech qanday sas sado yo'q ular ham yoshlar kelajagimiz respublika jamg'armasi ham qo'llab quvvatlayapti -qo bizni tashabbusimizni keskin qo'llab quvvatlayapti -qo xorazm viloyati adliya boshqarmasiga o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchiman urganch shahar hokimi meni arizamni ko'rib chiqayotgan jarayonda shahar hokimligi huquqbuzarlikka yo'l qo'yganligi holatini aniqlab shahar hokimiga nisbatan taqdimnoma kiritdi mana shuning uchun o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman adliya boshqarmasiga shunda e, ham u hech qanday hokimiyat tomonidan e, reaksiya bo'lmadi o'z holiga yana tashlabb qo'yilibdi ya'ni adliyani ham qonunni ham prezidentni ham hech kimni mensimaydi shahar hokimi hali xorazm viloyati prokuraturasi umumiy nazorat bo'limi xodimlariga ham o'zimni katta minnatdorchiligimni bildiraman vaholanki ular ham hali hech qanday bir qonuniy chora ko'rmasalar ham ancha ancha kurash olib borishdi ya'ni shahar hokimiga bir necha bora xatlar yozib mani tashabbusimni qo'llab quvvatlab shaxsan mani ko'zimni oldida mana ergashbek degan umumiy nazorat bo'limi xodimi shahar hokimiga uch marta telefon qilib shahar hokimiga quyidagi gaplarni aytdi ya'ni axir bu prezident farmoni tezroq bajarilishi kerak bundan tashqari arizani ko'rib chiqish muddatini o'tkazib yuborgansiz tezroq buni qonuniy to'xtamga kelib tadbirkorni loyihasi bo'yicha xulosaga kelish kerak qonundagi ishlarni amalga oshirish kerak degan gaplarni aytishiga qaramasdan shahar hokimi bemalol yuribdi hali hech qanday javob berilmadi murojaatlarimizga mana prezident farmonlarini joylardagi ijrosi man prezidentimizga va hukumatimizni tepasida o'tirgan siyosiy elita vakillariga aytgan bo'lardim mana shu jihatlarni siz ham juda yaxshi bilasiz hokimlarga juda ham katta vakolatlar berib ketil berib yuborilgan bu esa aholi tomonidan keng norozichiliklarga sabab bo'lib kelmoqda hududlarda byurokratiya korrupsiya va firibgarlik kabi jinoyatlar mana shu ayniqsa ijro etuvchi organlar tomonidan keng quloch yozib ketilgan muhtaram prezidentimiz mana sizning hududlardagi e, farmoningizni ijrosi mana buni bunday holatlarga bir emas qanchalab tadbirkorlar guruhi shunda kelajak qayerdan quriladi shunda e, rivojlanish qayerdan bo'ladi bundan tashqari man aytmoqchiman muhtaram prezidentimiz siz o'zingizni dastlab e, davlat rahbari bo'lib faoliyatingizni boshlagan paytingizda aytgan gaplaringiz va'dalaringiz bor edi ya'ni joylardagi mahalliy kengashlarga hokimlar rahbarlik qiladigan qadriyatni bekor qilib ya'ni bundan keyin hokimlar aksincha mahalliy kengashlar oldida hisobdor bo'ladi degan bir va'dani bergan edingiz bu va'dalar ham bajarilmadi shuningdek parlamentga ko'pchilik vakolatlar berilishi kerak edi bunaqa va'dalar ham bajarilmayapti man so'ragan bo'lardim mana davlatimiz siyosiy elitasiga aytgan bo'lardim yaponiyadagi mutsuxito degan imperator tomonidan o'n to'qqizinchi asr o'rtalarida amalga oshirilgan medzi islohotlari deganstava restavratik harakatlarni tanishib chiqishingizni va bizning mamlakatimizda ham mana shunday bir taraqqiyot bosqichiga sekin asta o'tish demokratik harakatlarni keskin amalga oshirishni so'ragan bo'lardim davlatimiz rahbarlari va hukumatimiz rahbarlaridan mana e, siyosiy hayotga kirib kelayotgan siyosiy partiya tuzilishiga to'sqinlik qilmasliklarini uni qo'llab quvvatlashlarini aksincha kerak bo'lsa hamkorlik qilishlarini so'ragan bo'lardim e, domla qidirnazar olloqulovni ko'pchilik mana e, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib kelyapti mana o'zining munosabatini bildirib kelishyapti men bu insonni keskin qo'llab quvvatlayman muhtaram prezidentimiz shaxsan mən, man mana shu loyihamni bugundan man to'xtataman umuman qiziqish bildirmayman bu qonunlar oyoq osti bo'lgan bu viloyatda bu bunaqa ishlarni qachondir mana shunday siyosiy partiyalar hayotga kirib kelib demokratik bir qadriyatlar to'la to'kis o'rnatilgandan keyin bir qiziqarmiz degan umiddaman men domla olloqulovni kelgusidagi mana shu siyosiy e, harakatlarida omadlar tilayman va sizni keskin qo'llab quvvatlayman agar shunday partiya tuzilsa men ki mana shunday partiyani a'zosi bo'lib vatanimiz oldida xizmat qilishni istagan bo'lardim rahmat